Я у них вещи запоем. Ассаламу алейкум. Саудала шамс, мага? Ахлад, хумат, это вормай сма? У них керм вещи сурат. Алтим доллар спустя. Не, масто, а я не. Я не дядь, мама, с ним сак кюзья, я паш пор меня, а с номером полдрама. Если не на путал пить медю, то с келишими сабабы, где-то бы игра на Озор не спустил, деньги. Озор, деньги, а лесак сак. Что тут подам сам? Сан сакса. Он сак кизарин у барака был. Я чарчами. Олфсата, олфсата на сорадес. Ети ми тук пизили гемеру. Мана, ты мне алтуз мастер, с кем ты с кем? Алтуз мастер, хуй, лекан телефон кса. Что там курсат, ты кожи салон ладно? Корни чипи. Том кузбек. То я? Ети ж бермиет. Ети ж бермиет. Кажи, он ты магазин? Базар кенам, он ж он ты лаш, 100 миллион, аж мне да? Boshiga 85 mingdan xonalarimiz ko'rsatdim do'stlar. Adashmanglar, Jahongir ukamiz xizmatda ular Jahongir qo'rqotar bo'y. 85 mingdan do'stlar odam boshiga. Mana 4 talik joy do'stlar. Televizor bilan do'stlar. I 85 minglik xonamizni dushlari mana addinli bo'ladi do'stlar. Toshkent bo'yicha eng arzon, eng sifatli mehmonxona. Kelaverasizlar. Realdan savdo qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Mashin bozor narxlari qanday aka? Bozor qanday? Bozor endi bozor bozor deydi. Savdo yo'q-a? Savdo bo'yapti, hamma o'ziga ma'qul kelgan. Bu narsa savdo. Gentra qora rangmi yo dartmomi? Gar. Gar. Yili necha ekan? 2014 dekabr. 290 ming. Ijod Yo'q, o'zim mashina. O'zim mashina. Хоп, краскасы че? Краски болган. Краски болган. Мами оге азгин болган. Ага. Кейман ба. Калини да азгин болган. 10-15 фойз за? Кей нарио, мам бака джойда ишидан болган. Ага, бора? Нарио тарахида болган, болган. Мам не болган, мам узман, чуки 7 илдан бери мина ошу машина. Ага, ага, ага. Диалла, мастер, вот тиган шу. Елін айттыңыз, а? Пробегін айттыңыз. Краскасын айттыңыз. Нарқы не деп бозыр? Бозыр сұрайды, реал нарқына деңіз. Бозыр сұрайды, мәне ашығы 5 күн алдынан... Офистерді сұрайды. Олып сатар, олып сатарлы сұрады, 8,5 мейді. 8,350 еді. Мәне ол тақалғаны олды, үйтін керей болған үшін 8 мейді бер олады. 7,950 ген бер олады. Ана, шедір. 7,950. Елі не чейді? 2014 декабрь. 14, 7900 га? 7900, 7900. Мммм. Мұнай ауыз тұл кемейді. 7500-ден бастап қаза жәке? 7501-ті. Алмар, 4-інші адам келді мен ауызым. Кетіштіңі сіз ауызым. 7501-ті. Аке, біттеге, біттеге ұмыз келешелік. Қарайын. Мұсафырларге. Чет түргенлер. Қиын мехнатта үйрады. Пұлыны барқы тиын-тинегесе зиғып, доллар қып жонатады. Шы бітті машин осам деп. Мұсафырлығы 7500 ге берамыз ма кәрі? Мұсафырлар үшін фақат? Иә, оке. Апсатарлаға емес әкәрі? Мұсафырлар ке? Иә, қамы кеваткен инсан, оке, неме дейді? Өзіні, анақасыны, қарқылы инсан келеді, қамы... Чүкі мұсафыр болып тұрып, іштеп тұрып сұрап жоқты, бошы болыпты. Мәнген өзі ану, бері орадыған жойым бар дей, мәнген өзі мәмін болып тұрыпты дей. Біз патшылы көбірақ мұсафырын сұрайды. 7500 үсіге қошып берсін. Бәрекі кетті әке бар. Оке, мә ұзағы 9 болса берем. 7900 мұн? Йоқ, құт бер алмайым мән. Мәне ем тұр үшін елі, қафа герчелік болмасын. Бұл алдыңыз бошқа қатпес. Қанақынан құт әрмейді. Мәне ем нұмадыр ұмылжан қолмап шыққан мәнде. Деке бәрі 5 күн алды ұлтан мәні, 8,5 мен берісті, 8,350 берісті. Бермәдіңіз? Бермәдім, бір қапты емі, 6 күн болды. Үжі кейін сатыш ниеті оғды, үжі қарасы пұл қаладыған жауымызда пұл болмаған үшін ең алды. Мәлі достар, 7900 кәпташ көресілер. Алла қошын қайсы номері қалдырамыз? 93-лік. 527. 527. 0770. Ишей оға башқа, ел бар ма ишел? Ең, башқа ел ең, одан бағыр ұзыге мақұл кеген ішел қалады. Достар, алақаға шықы ұрыса кәмізге, чарчамен, сау болын. Хоп. Шу епікені көпчілік, юмшау-юмшау дейді, хаққаттан юмшау мүкен?
Ha oğa? Samarqandda ko'p ha? Ijod tirikchilik. Bundan yumshoq mashina yo'q. Ha, ijod tirikchilik ha? Shunaqa. Qidirdan bilib qolamanda. Qid sezish o'rganib kuchayib ketgan chunki bozorda yuraverib, yuraverib yetgan. Ha, kursida obzor. Nech pul ekan endi? 7000. 7000. Yili? 9. 9. 2-4 motor o'ziniki. Kraskasi qanaqa endi? Krasya ish chatdan. Qayerda yurgan ko'p qolmas. Shotda shaharda. Metanda qancha yuryapti? 180. Shahar ichi, tashqarida 200. Qancha bo'lishi? Bozor nechta so'rayapti? Bozor 5 ta ishlaydi, mana 6. Bu bozor narxlari o'zi shatroqlarida. 68 yerda olaman. 605 ga internetga qo'yib kerak, qanday deb ekan? 6500. Ketaman shotda ko'p 6500. 6600 ma sizga kim sizga 6600 qo'yar qani telefon qilsa 5 tong ana olsa ana kimdan o'zi mashina o'zimdan o'ka o'zingizdikmi akalaringiz bormi siz ham ha yo'q o'zimniki o'zimni bilmasan ishadi ishdan ko'rsatding ko'cha salonlarini ko'rsat xarajatni endi u yoqda bor chaqa chiqasiz ha endi ko'rsatib ana ko'rishadi moyaz endi motor azgina moy yeydi zo'r so'z aytamiz u narximda o'z hamma ekani kasali shu shu bo'ldi nomerni qoldiramiz 97 li aha 033 aha 88 88 chizgoma charchamang sog' bo'ling kobit sotamizmi aka 14 tirikchilik qidirdan bilaman aka tirikchilikdan charchamayapsizmi 14 lar asosan 7000 dan boshlanyapti aka sizda narx necha pul 9000 to'g'ri 71 ming ekanda 71 ming ekan shu nimagadir bozorga kelaman 13 14 lar 100 mingdan oshmaydida qayerdan topasan anaqa mashinalarni Rolex bozor aka real nechmi so'rayapti o'zi bozor 8.5 real 8.5 so'rayapti yo'q Xo'p, kraskasi qanaqa? Bitta yechilik kraskasi bor. Probegi qancha edi? Probegi 70 ming. 71 ming probegi. Bitta yechilik 2 yevro. Ishi bormi yo'qmi aka? Yani qo'yish kerak, gaz qo'yish kerak ekanda. Gaz qo'yish kerak, ishi shu. Avtomatmidi, mexanikamidi? Ha, mexanika. 8 ming? 9 ming. 9, siz chamangiz qanday aka? 8.8. Yaxshi aka gaplashamiz, charchamang. To'g'ri salomat. Sizlar aka, sizlar. Siz ham shunday narx. Sizam ijod tirichilik. Ey charchamang. Tirichilik akalarga ham qiyin. Chunki katta risk qiladi. To'g'rimi? Ana nima dedim, olib qo'yasiz, keyin birdan mashina narxi tushib ketgandan keyin minusiga sotmaysiz, ushlab turadi. Faqat pul ushlab turadi-da. Qiyin, akalarga ham qiyin. Charchamang. Malibikiga so'raganlarim juda ham ko'p edi. Qani bir so'rab ko'raylik qani. Xo'p, Malibikki ekan. Og'a kimdan ekan bu Malibu? Egasi. Sizmi? Savdolasak bo'ladimi? Savdolasak bo'ladimi? Bu turbo motor ekan-a? Turbo motormi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yili necha ekan? Hozir ko'raman komdagi. Yili 18. 18. Ijod qanaqa ijod? 37 ming yurgan. Ijodingiz qanaqa ijodingiz? Ya'ni tirichilikmi? O'zim boshim. Xo'p, probegi? 37. 37 ming halol probeg. 2018 lekin 37 ming yurgan. Shunaqa. Tek bemo tekshirib olaman. Kraskalari? Toza. Toza. Benzin yuradi? Nechmi deb sanab? 24. Lekin ichkarida ofsetlar chiqardim 21500 dan 2018 100% toza lekin 50 ming 60 ming qilaman deb turgani bor. Menim aka hozir kelishimi sababi yerda bir 20 ming 21 ming atrof bo'ladigan bo'lsa chiqaray deb keldim. 20 21 atrofiga umuman yaqinlashmayman. Atmosfera. Lyuk. Yaxshi aka, qiziq ko'rindi 20 21 atrof bo'ladigan bo'lsa. Qancha u bozor nechmi so'raydi? Alo. Garet semchka shoda. Ofsetlar shu 20 21 so'raymiz, ko'rdingmi? Ofsetlar.
o'zi tirichlikda bo'lsangiz, ko'pchilik tirichlikda emasman. Tirichlikda emas. Adam nomerli, adam haydagan mashina. 8. Adam haydagan. Bo'pti aka, mayli. Endi men shu narxlar bilan bo'ldim. Charchamang. Salomat bo'ling. Omadingiz sog' bo'lsin. Jintra 90. Assalomu alaykum. Savdolashamizmi og'a? Assalomu alaykum. Savdolashamiz. Ijod tirichlik-a? Ha, anjoni sog'. Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Men qididan bilib qo'yibman, o'zi qididan bilyapman. Bitta do'lasi. Bitta. Nechta ekan yillar? 15, 1 euro avtomat, 270 ming yurgan. Aha. Kraska, orqa krilo, oldi krilo. Kraskasi bor. Ha, gazi bor 3-chi pakelikdan. Unda yangi yumshoq baloni bor, mejigar pulti bor, ko'liklari bor. Endi narx qo'rqmaydigan darajada aytasiz narxini? Ha, bo'lsa degan masalan, yumshoq kanalizga tashlayman. Kechmi? Yo'q-da, 1300. Siz kanalizdan kelsa 9300. Ha. Bozor lekin shu 9000 dan boshlab 8500 dan boshlab ketmoz kerak. 9 tepasi bo'lsa gaplashamiz ustida. Bozor nechta bozor? Dang. Bozor dangali 88. Shu 4 ta odam qildi. 88 ha? Bermadingiz. Shuda aytdim-ku 88 tepasi bo'lsa. 9 qilaylik. Mana 9 ham qo'yaylik qani nima bo'lar edi? 9 emas, 92 ni qo'ying. 9 qo'y. Yo'q, 92 qilsa telefon bo'lmasligi mumkin. 9 qo'yaylik qani? Kanalizdan kelsa ber. Bo'l do'stlar, mana 9 mingga qani ko'ringlar qani, real lekin 8800 so'rashdi, bermadingiz. Yo'q, berilmadi. 4 ta eng balonlari ham bor. Ha, do'stlar, endi men ham meni ayb buyurmanglar, kimdir oldi deb narxini tushursam, egasi xafa bo'ladi. Narxini qimmatroq sizlar xafa bo'lsa, menga ham qiyin bo'lib qoladi, do'stlar. To'g'risimi deysam bilmayman. Hozir akadan narxini past so'rasam xafa bo'lib qoladi. Aka, narx mash past ko'rayapsiz. Narxini past so'ramasam, do'stlar, patchlar xafa bo'ladi. Og'a, nima qilishim kerak men? To'g'ri, siz xolis bo'lib bering bo'ldi. Xolis. 88 ekanda. Yo, 88. Ha? Mayli. 9. Mayli, telefon qilib ko'ringlar, qani gaplashasizlar. Nomeringizni ayting. 99li 946-0090. Probegini aytdingiz. 270 ming probegi. Kraskasini? Kraskasini aytdim. Ikkita detalda ular yo'q. Yili 15, 1 euro avtomat. Xarajatlari? Xarajat yo'q. Yo'q, bo'ldi do'stlar. Gaz pas, hamma narsa. Charchamang. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sizga omad. Qani? Savdolashamizmi aka? Savdolashmaymizmi? Darcha o'tamiz bu tomonga. Bu qatorlar. Xo'p, nima gaplar do'stlar? Video obzorimiz yoqayotgan bo'lsa, layklarni bosamiz do'stlar. Ayamasdan. Aka, baraka bo'ldimi? Qanchaga? 38. 38 ga trekker. Yana bir trekker so'rab ko'ramiz. Aka, baraka bo'ldimi, baraka? Nech pulga bo'ldi? Assalomu alaykum. 18,5. Probegi qancha? 11,000. 11,000. 18,5 baraka bo'ldi. Gap, charchamang. Kraskasi toza? Gap. 18,500 dedimmi? 18,500. Ketaver. Tinchgina uyinga ketaver. Xurshid Abzor. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bozor narxlari nima deyapti, amaki? Moshina o'tyapsizmi? Yo'q, moshina. Siz o'tgan yildan beri moshina olasizku? Yo'q, bormi? O'zing yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Moshina bo'lsa nima deyapti? Yaxshi. Ha. Nima qilmoqchi? Yo'q, olaver, o'zimiz ham qishloq. Kommersant akamiz. Charchamayapsizmi? Ko'larim ketib qoldi, qani. Ko'p to'layapsizmi? Ha. Ha, yaxshi, charchamang. Salom ayting ham qishloqlarga. Qayda, shu yerdamisiz? Toshkentda, shu yerda ijod. Shu yerda. Savdolashamizmi? Ijod qanaqa ijod? Tirishlik emasmi? Keling, savdolashaylik. Narxlarni qimmat aytib olmaysizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka. Yili nechta pul? Nechta ekan yili? Yili 2018. 2018 Gentra. Mexanik ekan, ha? Ha, mexanik. Kraskasi? Kraskasi toza. Toza. Ha, probegi qancha? 79000 bo'ldi da endi. 79000. 2018 ha? Ha. Nechta so'rayapti bozor? Bozor 9798 so'rayapti. Kimdan so'rayapti? Bozorda so'rayapti. Mexanik 98. Ha, rasman pedagog. 9700 9800 ekan narxi o'zi. So'rayotgan narxi da 10,5 deb. Qancha bu? Shu atrofga bersak bo'ladimi 9800 ga? Kimlar ekan? Akamni yaqing. Chetda yurganlar olsin, 9800 qo'yaylik.
chetda mana o'sha pulini yig'adi-yu, bilasizmi? Chetda yurgan surmagansizmi? Men o'zi chetda yurganman, Rossiyada yurganman-da. Har ishlagan pulimni yig'ib-yig'ib qo'yardim, shu mashina olaman, nimadir niyat qilib. O'sha niyat qilganlarga 9800 qo'yaylik. Sotildi 7800. Ha, 9800 qo'yaylik o'shalarga. Mayli, joning sog'sin. Ha, bo'ladimi? Chem o'sha akalar o'zi olsin. Ha? 9800 2018 2018 topdi. Topdi bo'lsa, kraskasi, mexanika bo'lsa, ishlarini bir ko'rsat, jigarim. Qaraban. Aka, uzr, nechinchi yil ekan? 2013. 2013 qancha yurgan? Moldingda pasponlar kraska ekan. 7800 sotdi. Jo'q, jo'q. Real aka shunaqa so'radimmi, otu, sov, ot. Yo, rostdan. Propan gazlar bor. Propan gazmi? Gaz ochilib 9000 2018. Qancha? 10 yarim ga. 70. Do'stlar, do'stlar. Hozir 10 yarim deyapti, mana 9800 ga bir gaplashib ko'ringlar, hozir nomerini qoldiraman. Ko'ringlar mana. Lacetti. 9800 gacha bor. Краска отларда бар. Краска топ-топ. Штат краска. Катта машинасы өзүбү? Машина Ташкенттик туура болгон кышада болгон. Кечирем бир жок. Номер Кашкадарыодан? Э. Бул тарап кетесизби? Бул томонгамы? Бул томондон келебиз. Жок. Сурагандарды 80% Sizga so'rib kelardim, yerdan 9800 so'm turadi. Kiyimlarga chatayli ketdi mashinani boqqasiga. Yo'q, hozir kelaman. Bo'ldi. Musofirlarga 9800 ga berasiz. Musofirdagilarga. Rossiyadan telefon qilganlarga. Bo'ldi, Rossiyadan telefon qilaman. Do'stlar, mana qaranglar, 9800 aka bilan baraka qildik mana. Ko'ringlar, narxlarni. Ma'qul bo'lsa gazim bo'lsin. Agar mana telefon bo'lmay qolsa bo'lmaysiz. Bo'ldi aka. Chizganlar, nomer necha? 95'lik, 910, 0092. 0092, telefon qilaverasiz. Qashqadaryodan? Qashqadaryodan kitob. Qashqadaryo akalar hammasi mujik. Zo'r insonlar. Charchamang. Kobalt. Kimdan ekan Kobalt? Kobalt kimdan ekan? Nechi pul ekan narxi? Kredit. Kredit bo'lsa qaytib. Malibu. Do'stlar, Malibu so'ragan edilaring. Mana bu Malibu'ni so'rab ko'ramiz narxini. Assalomu alaykum. Narxiga qiziqsak bo'ladimi aka? Charchamayapsizmi? 2015 mi? Svejiy ekan-a. Yuki bor, pul. 157 000 km probegi. Kraskasichi? Kraska toza. Toza? 6 kilodan ozgina bor. Narxi aka endi ijod qanaqa sizda? Tirichilikmi? Yo'q. O'zingizkimi? Bozor aylanib chiqqan bo'lsangiz kerak. 14 ming 13 ming deyapti narxi. Nech pul beramiz aka? Qancha 13 mingdan? 13 ming qo'yaymi telefon qilsa 13 ming. Ha, qiziq. Mayli 13 ga mayli qiziq bo'lsa aka, bo'ladi. Xo'sa, hozir spros kamda qandaydir. Ana mashina oluvchilar kamda. Agar zarur bo'ladigan bo'lsa 13 ming qo'yaylik qani. Ha? 13 ming qo'ysak bo'ladi, ha? Bo'ldi, 13 ming deb qo'yamiz do'stlar. Kraskasi bor ekan. Tepada lyuk do'stlar, pul varianti. Metanmi yo propan? Metan. 4-chi pokoleniya metan. Bir yurganda 200 yurib beryapti. 200 atagi 250 yurib. Ha. Daniga 260 yurib. Ko'ringlar do'stlar mana. Xudo xolasa o'zlaridan tirichilik so'rashdim. Tirichiligi? Nechmi so'rashdingiz bozor? 12,5 gacha turdi. 12,5 gacha so'radi bozor. 12,5 ga bermadingiz. Tirichilik so'ragan 12,5 ga. Yana 300 dollar xarajat qilibdi shu. Haqiqatdan 13 ga sotar ekan do'st. Biz 13 ga qo'yamizmi? Mayli, 13 ming qo'yamiz. Gaplashib ko'rasizlar. Nechchi nomeringiz? 252. 90? 252. 252? 99? 98. Qayerda yurgan mashina? Sirdaryoda tashkent. Charchamang aka. Yo'q. Yo'q, hozir kashagansiz. Charchamang. Bo'ldi, mashinada obloshka tushirib qo'yaylik. Kerak ekan savdolashamiz. Obloshkaga.